Mana ukam. Ya, assalomu alaykum, hormatli, mana g'oliblarni ketidan yana bolalarimiz motivatsiyaga ega bo'lib turib yana o'ynaymiz deb kelibdi. Mana ukalar kelgan, Abdurahmon o'zimiz mahalladan, Elmurod aka ukasi, ana Tilma Madashev. Sen kimsan, ukam? Husan. Ya, Instagram, YouTube, Telegramimizga полный obunani bosib, поделиться ni bosib kelibdi, подписка ni bosib kelibdi. Uncha-munchasiga e'tibor bermaysizlar, montajda kesib tashlaymiz. Abdurahmon, nechinchi tortamiz ekan? Sal buyoqroq kel, bundan yorug' tushadi. Nechinchi tortamiz? Nechi? 21. 21. O'chib kelganmisan deydi. Ya. Bo'ying nechi? 180. Ya, tovarda bombasini olgan. Qanchaligini aytmaymiz, lekin yaxshigina tovar olgan. Ukam, o'yin sharti shunaqa. Uchta kanalimiz: Telegram, YouTube, Instagramga obuna bo'lasan, keyin tovar olasan, metr tortib olsang tovar tekin. Torta olmasang pulni berib ketasan. Xo'p, Abdurahmon, Abdurahmon, nechi, nechi? To'g'risi, uyda o'rganingmi, yo'qmi? O'rganmading? Metr yo'qmi uyda? Ya, bo'lsa kerak, hop, naf qilyapman deding-ku. A, bor, ana 37 ni tortib ber. 37. Elar aka, aytmay turasiz aka, siz ham olib qo'yaveraman uncha munchasi. Aytib yuborsa, ya aka, yashimay aka. Meni aralashtirma. A, kesib tashlaymiz aka. Aka, aytish yo'q lekin. Akam yo'q. Sizga qarayapti aka lekin. Ben jinda ishingni biladi. Ukam, o'zingga o'zim ko'rsataman. Qiziqib ketyapsan. Necha aytdim? 37. Ukam, sen hech bir yangilik bo'lmadi. Hamma 1 santimetrga adashyapti. O'zing yana uyga borib vijdonan qiynalmagin. Mana ukam. Keyin yutaman xudo. Ha, ana endi nima qilish kerak? Nima tavsiya berasan? Faqat obuna bo'lib kelasizlar, tovar olasizlar, xudo xohlasa yutasizlar. Ana, gap yo'q, bu artistlarga o'xshab ovozing chiqar ekan, Abdurahmon. Rozi bo'lib qo'yasan, ukam.